qarab tursam maylimi? Yuzlaringga qarab tursam maylimi? Ko'zlaringga qarab tursam maylimi? Yuzlaringga qarab tursam maylimi? Yonginangda saylab tursam maylimi? Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Yonginangda saylab tursam maylimi? Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Oh, yo'q dema bir kecha mehmoning bo'lay. Bag'ringdagi naqshing bo'lay. Bu kecha dunyoda eng yaxshing bo'lay. Shoira aql bo'lay, baxshing bo'lay. Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Shoira aql bo'lay, baxshing bo'lay. Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Oh, yo'q dema bir kecha mehmoning bo'lay. Shoh bo'lgadoying bo'layin. Bir kecha men podshohing bo'layin. Yoki sen shoh bo'lgadoying bo'layin. Bir umrga sevgan yoring bo'layin. Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Bir umrga sevgan yoring bo'layin. Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Yo'q dema bir kecha mehmoning bo'lay. Ko'zlaringga qarab tursam maylimi? Yuzlaringga qarab tursam maylimi? Yonginangda saylab tursam maylimi? Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Yonginangda saylab tursam maylimi? Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay. Yo'q dema bir kecha mehmoning bo'lay. Xo'p degin bir kecha mehmoning bo'lay.